O'zbekistonda juma kungi namozlarda mamlakatning bir qator masjidlarida imomlar tarafidan Allohdan mol hosil so'ralgan tilovatlar o'qilmoqda, aholini terimga chorlovchi va'zlar aytilmoqda. Bugun jumada imom paxtakorlarni moddiy va ma'naviy qo'llab-quvvatlashimizni so'radi. Paxta terish ham sunnat ekan, farz qilib qo'yishmasa bo'lgani deydi internet foydalanuvchilardan biri. Toshkentdagi Xo'ja Alambardor jami masjidi mutavvalilaridan biri Ozodlik bilan suhbatda juma namozlarida aholini paxta terimiga chorlovchi da'vatlar musulmonlar idorasi topshirig'i bo'yicha aytilayotganini tasdiqladi. Paxtaga shu anaqada jumada shu haligi musulmonlar idorasidan chiqqan qaror bor edi, o'qib eshittirdik. Shu hamma o'sha duo qilib, dehqonlarda shu paxtani barakasini tilab duo qilyapmiz jamoa bilan. Keyin o'sha kecha juma kuni o'sha qarorni hammasini o'qib eshittirdik. O'sha paxtani ahamiyati ekanligini, uni hech nobud qilmasdan termaslik to'g'risida targ'ib qildik. Viloyatlardagi masjidlarda ham paxta mavsumida imomlardan tashviqot, targ'ibot ishlarida foydalanilmoqda. Shvetsiyada yashovchi o'zbekistonlik taniqli imom Muhammad Solih Abutov o'zbekistonda masjid imomlari hukumatning targ'ibot quroliga aylanganini aytadi. Imomlarni aralashtirib, imomlarni da'vat qildirib, ularni mana shunaqa majbur qilishadi, shunday da'vatlar qilishlikka. Siyosatni, mavjud siyosatni maqtab, mustaqillikni maqtab, mana shu paxta terimini maqtab, mana shunga o'xshagan safsatalarni gapirishga majburlashadi. Imomlar zulmga xizmat qiladigan bo'lgan, dinni ham xizmat qildiryapti zulmga bular. O'zbekiston musulmonlar idorasining joylardagi bo'linmalaridan olingan ma'lumotga ko'ra, paxta mavsumida imomlar zimmasiga yuklangan mas'uliyatli vazifa faqat paxta targ'iboti emas. Imomlar o'tgan yillardagi kabi bu yil ham paxta dalasida ishlatiladi. O'zbekistonning ko'p tonnalik xirmoniga o'z hissalarini qo'shishlari kutilmoqda. Xalqaro tashkilotlar O'zbekistonda odamlarning majburlab paxta terimi dala mehnatiga jalb etilishini tanqid qilib keladi. Bir qator tashkilotlarni birlashtirgan Cotton Campaign guruhi ham O'zbekistonda insonlar o'z ixtiyoriga qarshi dala mehnatiga majburlanayotganini aytib, hukumatni majburiy mehnatdan voz kechishga chaqirib keladi. O'tgan yillar davomida O'zbekistonda xalqaro bosimlar ta'sirida hukumat voyaga yetmaganlar, jumladan maktab o'quvchilarini majburan dalaga olib chiqishdan voz kechdi, biroq ishchi kuchi taqchil bo'lgan O'zbekistonda millionlab kattalar shu kunlarda dalaga majburlab paxta terishga chiqarilmoqda.